Nimaga omadi Arman? Nimaga omadi videoga? Zo'r. What zo'r? 40 minutda. Armanni ko'zi turtib ketdi. Assalomu alaykum. Xayrli tong. Maybe men hozir Motor City'ga ketaman bo'ldi. Color Run degan narsa bo'ldi. Demak, yilda bir marta bo'ladigan 35 ta davlatda tashkil etilgan yugurish hisoblanadi. 5 km quvnoq yugurish, quvnoq zavq bilan yugurish marafoni hisoblanadi. Juda ham odam ko'p, mana bitta parkovka va vabshede Lamborghini Urus bo'lsa-da, lekin shunda toshlarni ustiga qo'ysang. Mana sapsaru Bentley ko'rasizlar. Demak, bu yugurish hamma oq mayka kiyib oladi. Shunaqangi bir ajoyib yugurishadi. 2000 taga yaqin odam keladi degan kutilyapti. Men hozirdan aytib qo'yaman, lekin mana biletim yo'q. Bilet o'zi 50 dollar atrofida. Motor City'nin bu yoq qismiga keldim. Men bu yerdan ozib ko'rsatishga harakat qilaman, chunki ichkariga kirgizmadi. Men agar ichkariga kirsam, kameram rasos chiqardi. 5 kilometrlik marafonda odamlarni maza qildirish uchun har yarim kilometrda mana bunaqa narsa sepishadi, ko'ryapsizlar. Mana men bolalar ham kira olmadi, ahranik ularni haydayapti. Lekin mana ham ichkariga kirish, mana mana shu avtodromda prosta tak pishkop aylanib chiqish va bunaqa sizga kukun sepishi 40-50 dollar atrofida. Oilaviy 5-10 ta odam bo'lsa, qarang, maza qiladi odam, lekin men kamerada ola olmasdim buni. Shuncha odam, vabshe ko'rasizlar, hamma joyligi rangi rasos chiqib, lekin maza qilishyapti. Hamma joyi ko'rasizlar, rang barang. Kim yuguradi, kim yuradi? Ko'pchilik yuradi, hech kim yugurishga holi yo'q. Wow. Mana vabshe prikolda. Mana kukun, mana ko'ryapsizlar, kraska sepyapti, kukun deydimi? Kameram bir asos chiqardi agar tochni o'zim bilan bo'lsam. Chechay pan kirib qolsa bo'ldi. Orqamda mana arab bo'lar ham kirmoqchi bo'ldi, lekin pul to'lashmagan, lekin hamma joy yopiq. 4 ta 5 ta o'rtoqlarga yozdim, qichqasi yo dedi. Mana. Men bitta o'zim yugurayotgandim. Mana odamlarni qaranglar, oppo futbolkasidan hech narsa qolmagan. Vabshe, qanaqa pushtirang, saru, aralash, yashil, mana. Vabshe, qoyil qolsa bo'ladi. A few moments later. Men hozir bir smoldaman. Ham yo'da Arman turibdi, lekin Arman meni ko'rmayapti. Yo! Salom. Hayda Dubai ga. Arman o'zi Emirates Mall'ga kelmoqchimas edi. Hayda Dubai ga. Hayda Dubai ga. Sog'indim, sog'indim Armanni, sog'indim. Bir kuni osh yediramiz. Osh yesam osh. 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 Osh yedino va food. National food of Uzbekistan. Osh yeyman. Osh yedi. Osh yedi bir kuni obaram restoranga. Hech vaqt to'g'ri kelmayapti. Yo buni vaqti bo'lmaydi, yo buni vaqti bo'ladi. Mani vaqtim bo'lmaydi. Endi Arman uzoqroqda yashaydi, aeroport orqasida. Don't like to talk to you. Gapirayotganingni men bu yoqqa gapirdimman, bu yoqqa emas. Got it. Take up. Zor. Endi o'zimga kerak emas, men yosh bolaga beraman. Say thank you. Hozir basketbol o'ynaydi, arma. Bilmadim, kamerada o'tdi deb o'ylasam, o'tmadi, lekin men hozir 80 minutda ko'raman. Bilet berdi 250 ta. Agar 151 ta chursang 1 minut davomida basketbolni, demaksaki 1,5 mingta bilet beradi. 1,5 mingta biletda mana shu sovg'asi almashtirsa bo'ladi. Basketbolni o'ynash 6 dirham edi, adashmasam 1,5 dollardan ko'proq. Bilet. Congrats. Nimaga olmadi Arman? Nimaga olmadi videoga? Zo'r. What zo'r? Nimaga videoga olmadi? Desam zo'r deyapti. Chiqilib videoga olyaptimi hozir? Ha, olyapti. Men yutganimni ko'rib, mana 2 ta 3 ta bola chop keldi. O'ynamoqchi, you wanna play? No. O'ynamoqchiman. Nima deydi? Ticket eater deydi. Demak, men biletlarni yeydigan mashina o'shani chiqilib maydalab tashiydi. Demak, biletlarni kartaga tushirib beradi.
Ana bunu ki yanımda bitti adam 14.000'de bilet yutuldu. Bence hayran kızdan tut tut gitti. 14.000'de bilet. Bilet çıkardı, ben ne kadar talep taşıydı? 14.000'de biletti, ben abi oyundan yutuldu. Ben abi oyun var, o şana yutuldu. Yani 250'de bilet. Biletli kartışka düştü, keyirat. Kopaygandan ki, soğuk'a alıştırsa böyle. Ben oyunu bilseyle geri, eğer bilmeseyle tepeden kopta düşerdi, çıkan payetti. Ben dumalığa düştü, böyle. İyi ben Ahmet'te kızıl kurvasıyla, kızıl jackpot böyle. İyi ben Ahmet'teki ise monster bonus. Ben hemen şey monster bonus geçirse 3'er eminti bilet verirdi. Ben bir an Ahmet'e karab, kança bilet yakışızge karab. Ben telefon, iPad, kamera koyup koyup koyup, Arman kamera. So. İyi ben ne kadar nasıl verirdi, şimdi Ahmet'e karab. Hamması halkın. Ben ama 40 minti bilet egen, şimdi şunca pul işledim, 40 minti. Armanlı kızı turtu gitti. Bir dakika her zaman ki vurmayız. Mesela yılda bir mertte nasıl böyle çapel bu yengeli kanadır nasıl böyle rahatlengen, aylengen kesin böyle de keyfiyet kurtargeni. Bana korunuşu az günü vaktten keyin ben fazla Apple Store'a geldim. Apple magazini. Hem de logotipi. Ha, logotipi zorga korunmadı. Bana magazin Emirates Mall'dagi. Az narxlarni ko'ramiz. iPhone 10S, 10S Max, XS. Mana 10S, XS Max ko'rasizlar. Da ajoyib. Qo'llar nasr bilan ketyapti mana. Mana ko'ryapman, tilla rangli ekan, chetidan ko'rasizlar. Da telefon bo'lsan, telefon shapaloqday. Top. Da kirsanglar, mana bitta pricingga bosasizlar, narxini ko'rish uchun. Pricing'i bozgandan ki bana kurvasıyla 10S 64, 256, 512 GB demi. Narxlar hazır, çap tarafta çıkadı. Bu narxlar hamısı 5% nalokla hisoblangan soliq demi, tax qo'shilgan 2018 yıl 1 yanvardan başla. Eğer de iPhone'ni mana bu yoqiga compare degan joyga bossanglar, mana bu yerda narxlarni nima solishtirish demi, boshqa iPhone'ga nisbatan ko'rasizlar. Tennis Max ranglari qora bor ekan, kumush rang va tilla rang ekan. XS Max'da ham xuddi shunaqa, lekin bu mana bu qarochi gold tilla rang ko'rinayotgan bo'lsa kerak. XS Max narxlari XS ga nisbatan 100 dollar balandroq ekan. Mana bitta ko'rinayapti. iPhone'da 10 GB pamyeti, demak o'zining sistemasiga ketadi deb yozib qo'yibdi bariga. Eshitgan bo'lsangiz, bir oy kechikib iPhone XR chiqdi. Juda ham ko'p ranglari bor. Mana qora, oq, ko'k, qizil, sariq va qizil. Demak hop, narxlar, agar narxlarni solishtiradigan bo'lsangiz, ancha-muncha arzongina, ancha-muncha. Demak, bu 300 dollar taxminan arzonroq ekan oddiy XS ga nisbatan. Ishlash funksiyasi bir xil, lekin ozgina bu narsalari kamroq. Mana. Mana XS da Super Retina ekan, ama XR da Liquid Retina ekan. Endi bilmadim, nima liquid debdi, lekin mana o'zini farqlarini yozib qo'ygan. Yani benimki bunu hiç kim bunaqa qarab solishtirib o'tirmasa kerak bunaqa farqlariga to'g'ri. Agar mana solishtiradigan bo'lsanglar, ko'rasizlar, 1 sm-ga kattaroq ekan telefon. Ustiga qo'yadigan bo'lsanglar, 1 sm kattaroq, demak mana farqini ko'rasizlar, bitta barmoqdek. Demak, lekin bariga nimagadir Max yaxshiroq o'xshayapti ko'zimga. Orqasini ko'rinishi. Endi bilmadim, oynasi juda ham tez sinadi deyishlarini chepol kirgizib qo'yish kerak bargan telefonga. Lekin chunki korpus bilan orqasi bitta ulanib ketgan. Lekin tuzatish uchun ancha muncha bargan naq to'laysiz. Mana chaqiryapti olgin deb. Xos. Hop, yana bitta qiziq narsa bu Apple'da ishlaydigan ishchilar. XS deyish. Demak, yana bitta qiziq narsa, Apple'da ishlaydiganlar XS deyishmaydi, 10S deyishadi. Chunki iPhone bu 10S deyiladi. Chunki agar XS desa, bularni ishdan bo'shatib yuborish ham mumkin. Chunki Amerikada shunaqa narsa bo'lgan ekan deb eshitdim. Mana magazinni ko'rinishi, daraxtni ekib qo'yilgan deb qo'yib qo'yishgan. XR ko'rasizlar. 3179 deyin, 800 dollar atrofida boshlanadi. Lekin juda ham zo'r qilingan, lekin qaranglar. Qanaqadir qizil emas, oranjli sifat rang ekan. Birinchi marta ko'ryapman bunisini. Bunisi oppoq rang ekan. Lekin qanaqadir 8-iPhone'ga o'xshab ketyapti.
Demek ko'pchilik bilmaydi ki, oxirgi XR demek 10R telefonlarda bitta sim kartani ikkita sim karta registratsiya qilsangiz bo'ladi. Demek sim karta o'z bitta bo'ladi, lekin o'sha sotuvchi kompaniyaga borib, o'shani registratsiyasidan o'tkazib qo'ysangiz, demek bitta sim kartani ichida ikkita nomerlik ishlatsa bo'ladi. Shuni chiqarish, chunki agarda ikkita sim kartali qilsa, lekin Samsungga nima desa bo'ladi, buni ko'chirma bo'lar. Bitta ko'p qilib qo'yishibdi. Vay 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 ey. Rangi qaraylar, chiroyli ekan, lekin ajoyib ranglar ishlatishyapti. Hop, mana qap qizili. Ha, mana bu yerda oq. Ko'rasizmi? Da, sapa qanaqadir. Oqi ham lekin chiroyli turar ekan, qizili ham chiroyli turar ekan, lekin men qizil ko'proq yoqdi. Sari narxlari. $1,050 ekan eng baland narxi, lekin maksimum 256 GB. Mana mash rasmmi hozir, demak 10 S da ishlatishyapti, lekin bu rasmni juda ham ajoyib chiqib kelishi bor. Demak, kopik bo'ladi, kopikdan sharik yasashganda o'sha paytda rasmga olishgan, lekin juda ham chiroyli chiqqan. Aql bovar qilmaydi, lekin ko'rasizlar, xuddi qanaqadir sayyoraga o'xshaydi, planetaga o'xshab. Hop, endi demak soatga keldik, soat qaraylik. Agar bilsangiz, Apple anchadan beri uzr chiqaryapti, demak bu 4-chi seriya. Buni ichida SIM kartasi bo'ladi o'zini, lekin bu SIM kartani chiqarib bo'lmaydi. Mana mana shu SIM karta sizni telefoningizga bog'lantirib qo'yishadi. O'zingiz soatingizga telefon qilsa bo'ladi, agar yo'qotib qo'ysangiz topish osonroq bo'ladi. I soatda geolokatsiya funksiyasi bor. Demak, qayerda yotganini ham ko'rsatishi mumkin. Zdorovye degan prilojeniyasi sog'lig'ini tekshiradi. Demak, yuragini urishi, qanaqa test, pas, o'sha hammasini kontrol qilib, hammasini hisob-kitob qilar ekanda, o'rtada qanaqadir nimadir bo'lib qolsa, sizga xabar berar ekan. Chunki sani yuraging hozir qanaqadir boshqacharoq urayapti yoki oldindek emas, nimadir deb uje soat uje tushunib borar ekan shu narsani. Juda ham qiziq. Ancha muncha zo'r remishoklar chiqarishgan, uyilib vabshi. Lekin, hop, yana shunaqa gap chiqdiki, Apple soatlari, Shvetsariya soatlarini ham uje buzib tashlashdi deyishdi, sotuv bo'yicha, chunki juda ham zo'r sotilyapti deb. Bular ham chunki ancha-muncha ishlashadi, lekin Samsung bunchalik sota olmayapti, lekin bariga qanaqadir Apple soati demak bo'lar, o'zining nimadirini bordi, o'shani ushlab turibdi. Demak, uje ketadigan vaqt bo'ldi, men bilgan informatsiyani sizlarga aytdim, tushungunimcha. Uyga yetib keldik, demak bu videoga agar yoqqan bo'lsa like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar, obuna bo'linglar, qo'ng'iroq belgisini obязательно yoqib qo'yinglar o'rtoqlar. YouTube'da juda ham katta o'zgarish bo'ldi, shunga yangi videolar haqida YouTube xabar bermayapti. I Telegram'dagi kanal bor, unga ham e'tibor beringlar, o'tki birinchi bo'lib ssilkadan tashlayman. Birinchilardan bo'lib ko'rib borasiz, sizlar bilan yangi videolarda ko'rishguncha xayr, hammaga omad, kuningizlar cheki-puki bo'lsin.